Bugungi kunda Melina xon 2 yoshli farzandlari bor. Uni tarbiyasi bilan albatta siz shug'ullanasiz. Men va oyimlar. Hammamiz yoz faslida yuz ko'rinishimizga, parvarishga alohida e'tibor qaratamiz. Sizni shaxsiy bir niqobingiz bormi? Sutli, olmali niqob. Quruq yuzlarga vaqtida qilinmagan parvarish erta ajin tushishiga, dog'lar paydo bo'lishiga sabab bo'lishi mumkin. Balanddan yiqilganim uchun men balandlikdan qo'rquv bor. Qo'rqa degan bo'lib qolganman, fobiya. Hayotimizda nima vaziyat bo'layotgan bo'lsa, hammasini borligicha qabul qilishimiz kerak. Va yaxshi narsalarni o'ylash kerak ekan. Faqat yaxshi narsalarni. Ayol kishi o'zi umuman yaxshi sog'inmir bo'lsa, gul, gul, gul. Va shirin so'z.